Barchaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Ma'bi kanaliga xush kelibsizlar. Xush o'rtoqlar. Bugun Mortal Kombat Mobile 8 yoshga to'ldi. Hamda bizlarga juda ham zo'r sovg'alarni oldimizga olib kelib qo'ydi. Hamda uni ketidan yana har xil sovg'alarni ham kutib olishimiz mumkin. Xo'sh, biz sabshini ekramiz. Bizdagi tekin almaska berishadi deb sabobshistvosida bir kun yozishgandi. Kimga nima almaska tushdi, o'shalarni ham kommentariyada yozib qoldiringlar. Xo'sh, biz hozir kirib sovg'amizni olishga harakat qilamiz. Xo'sh, mana 8 yoshga ham to'lib oldi o'yin. Juda ham qiziqtirib qo'ydi, lekin nima almasni karta berar ekan. Ko'pli MK11 Scorpion'ga ovoz bergandim. Ben o paytda Lucan MK11'ga ovoz bergandim. Çünkü o paytda donatni personaj edi. 100 duşa berdi. Xo'sh, pakka ochib ko'ramiz. Qiziq tomoni nabori pakka. Nega bunaqa xunuq chiqarib qo'yishdi? Nop sayibdi MK11. Hamma yerda yo joydan 5-inchi sliyaniga o'tdi. Juda ham yaxshi. Yaxshi prodajga ketgan yo'q. Asosiysi shu. Xo'sh, endi paklarni zo'r-zo'r paklarga, o'shani ochishga harakat qilamiz. 3 ispitaniya ketma-ket, bu juda ham yaxshi. Hamna dusha, dushalarimizni ko'paytirib olamiz degan umiddaman. Paklarni ko'rib olsam, qanaqa zo'rligini 8 dushaga 100% di almazni karta tushadi bo'ldi. Protsentlarni ko'rib o'tiraman, ochib ora qoldim. Xursandchiligimdan-da. Xo'sh, bizga nima almazli karta tushar ekan o'rtoqlar. Ish qilib prodajaga tushmasin de. Bola qol. Lukan kerak, Fujun kerak. Bir xil ko'pchilik aytibdi. Bu yerda Lukan bo'lgan yo'q tursam, Jokerlar ham tushgan ekan, Johnny Cage'lar ham tushgan emish. Afsuski ko'rib turganlar de. Scorpion MK11 94 dushaga sotilib ketdi. Yaxshi emas. Hamma endi peshin ekan. Keyingi naborimizda Божественный шторм. Menga buddan iloji bo'lsa 2 Lucan Bok agina kerak. Chunki u menda 8-inchi yanada 2 karta tushsa X liyanigacha olib chiqib qolardim. Tushbersa juda ham yaxshi bo'lardi. Xo'sh, pakimizni ochamiz. Xo'sh, 20 pak. Bez ograничение bo'lganda undan ham zo'r bo'lardi. Afsuski protsentlari bu yerda juda ham zo'r emas. Juda ham kam. 65% tillaga. Yeb qo'yish ehtimoli ko'pligi sababli men bu yerdan oldim. 30 mingtalik nabordan bitta ochib olaman. Bu ham endi lifehack degandek. O'zi random, ba'zi randomligini qiladi-yu. Bu ish narsani hal qilmaydi. Lekin ko'pincha 30 milli nabor ochib, undan keyin almazli nabor ochsam, almaskalar yog'ilib kelardi. Joker pakini ochganimda ham kuzatgan bo'lsanglar, e'tibor bergan bo'lsanglar, sal bo'lsam almaskalar ko'proq tushgan edi. Xo'sh, birinchi navbat 3 ochib ko'ramiz. 3 pak ichida omadimiz kelarmikan? Almaska tusharmikan? 3 pak ichida. Hozir nimagadir o'yin uzoq sabr qilyapti. Xo'sh, pakimiz keldi. Bu ham oddiyroq pak bo'lib qopti. Chiroyliroq qilishmadi farmiyasini. Bitta ochamiz. Xo'sh, kim tushar ekan? Almaska ber. Juda ham yaxshi. Ren MK1. Juda ham zo'r personaj. Ikkinchisi yana. Undan keyin kartamizni ochib ko'ramiz. Umid qilamanki, bitta hech bo'lmaganda 3-4 ta almas olib chiqib ketamiz degan umiddaman. Ninjitsu Scorpion. Hech qisi yo'q. 3-chi pakimizni ochamiz. Xo'sh, almaska berib qol o'yin. Tug'ilgan kuningda endi grev qilmaysan bizga. Bu Grom Raiden sotilib ketdi. Hamayli hech qisi yo'q. Hali oldinda 30 naborimiz bor. 4 ochamiz. Xo'sh, 4 nabor ichidan almaska tusharmikan? Agar almaska tushmaydigan bo'lsa, bir asabim qo'zib qolsa, propustitsiya qoladigan odatim ham bor.
Lekin propiska o'qigan paytimda almas kili bir emas, 2-3 tara tushardi. Lekin bu yerda protsentlar juda ham kam. Shuni ham hisobga olinglar. Omadimiz kelsa, shu protsentga tushamiz hamda almas kali qo'liga kirishimiz mumkin. Xo'sh, birinchi pakimiz, 4-chi pak, ya'ni tilda. Afsuski. Keyingi pakka o'chamiz. Bu yerda ham tilda. Omadimiz kelmaydimi deyman. Deb o'ylayapman. Nimagadir ham. Keyingi pak ermak. Ermak deganim, ya'ni 7-chi naborimiz almasga tushadimi bizga bu yerda. Hozir sizlar bilan buni kuzatamiz. Afsuski Sonya Blade tushdi, sotilib ketdi. Bu pochkamizdan bu 4-ta naborimiz omadli kelmadi. Yana bitta 30 mintali ochib yoramiz. O'xshasa almas kalanı ilip ketemiz. Bitti ki de balladı kordum. 20 ta paket içinden 9 ta 8 ta da bana zor zor almas kalanı düşkenini kordum. Klasik film Rain düştü. Fujil 2 ta da düşken. MKDS Rain'lani ku vopşi gapırması boladı. Hoş 6 ta naborumuzdan açamıza. Omadimiz kemesi bo'lmaydi. Aynan sleyaniyasi yo'q, kolleksiyada yo'q, sleyaniyasi kam personaj deb bo'ldi yig'ilgan. Xo'sh, mana ochib olamiz. Quanchi. Shu Quanchi bilan Mstitelni shuni qrosa ham tushadi. Kenshi hozircha shuni tushgan yo'q. Tushmasin, basharasi qursin uni. Almas kalı pakta qoladimi deyman, menimcha. Hozircha jimjitlik. Aniq propozitsiya yo'q qoraman. Asablarni ko'tarib, Raiden yaxshi. Juda ham yaxshi. Vazni seni ko'tarib yuboramiz, bola paqirni. Bu yerdan ispitaniyasi ham kelgan. Xo'sh, keyingi naborimiz Kreman Sub-Zero. 30 dushay sotilib ketdi. Bola qo'l almas kalı qatta salli. Ay, yedavite reptili. Bu yedavite reptili ne yapayım? İkinci space programı cüdeyem zor. Kuyon rejimi yok kuala. Kuyon yoksa üçede yan adatı var. Yedi de bak. Ne şunçu duşa. 9 minti duşa ya. Eğer bu nabordan hiç nasıl uçmasa 9 min duşa ki bitti de onu MKDS Rain'in alıp çıkıp gitken bu olama. Şimdi Ahmet demediğimiz propozisyonu bas olamaz. Asabım kurtarıp oturmadı. Nimaga bitta tushasa, ikkita emas. Ikkita tushib bersangiz bo'lardi, X qolardimi san. Hamal omadi biz kelmadi, hali naborlar yana keladi. Naborlar ichida Bokagne Lukan bor deb umid qilaman. Kayfiyatni tushirmaymiz. Ham kayfiyat yo'qda. Xo'sh. Videoni ham mana shu yerda tugatsak bo'ladi. Videonun shotda tugatsak bo'ladi. Bavro kortoslar o'zi reaksiyamdan bilinib turgandir. Asablar juda ham, kayfiyat 0, shuncha dushi. Hamal nima deymiz endi? Xo'sh, o'rtoqlar, sizlarga bu nabordan kimlar tushdi? Mortal Kombat Mobile'ni 8 yil munosabati bilan bergan sovg'adan qanaqa almas tushdi? Izohga yozinglar, bizga ham qiziq. Shu yerda sizlar bilan videomizni o'z yakuniga yetkazamiz. Minoralardan o'tishlarni zo'r-zo'r unpacking, pack openinglarni qilib borishdi. Biz bilan davom ettiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.